muhalefet kalıslar. Birinci farzı, Hudoyta'la buyurdu ki, ben verdiğim nimetlerimi halalini yiyler diyordu, haramından saklanıyorlar. Dasturxon yozilgan, nozil nimet, to'kin sochin, o'shani halolidan yeng deyapti Xudoy taolosizlar. Haromidan saqlaning, bu farz, haloldan lug'may halol farz azizlar. Endi aytishimiz mumkin, ha, harom nima bo'lishi mumkin? Endi bu buyruq faqat qolmozor uchun emasda, butun dunyo uchun Xudoy taolosi buyuryapti. Chet davlatlarda ishlaysiz, oldingizga nozil nimatlar qo'yadi, uni bir qarang. Haloli bo'lsa yeng deyapti, haromidan saqlaning deyapti Xudoy taolo. Bu birinchi farzi, ikkinchi farzi azizlar. Alloh aytadi, "Men bergan halol ne'matlarimni yedingizmi? Uni quvvatini halolga sarflang. Namozga sarflang, ro'zaga sarflang, yaxshi bir amalga sarflang" deyapti Xudoy taolo. Ana quvvatni halolga sarflashimiz bu taomlanishda ikkinchi farzi bo'ladi azizlar. Yer mana qilib ilini to'ldirib, nima qilsam ekidir, atrofga aylanmaydi deyapti Xudoy taolo. Halolga sarflang. Mani roziligimga sarflang. Uchinchi farzi azizlar, kelayotgan bu ne'matni Allohdan deb biling, mandan deb biling deyapti Xudoy taolo. Allohdan deb biladigan bo'lsak, shukr keltirgan bo'lamiz. Biz yiyapmizmi? Allohga shukr, Alloh beryapti. Agar Alloh bermaydigan bo'lsa, yuqorida aytganimizdek, har qancha sarf-xarajat qilaylik, suv qo'yaylik, dori o'tib beraylik, yo'q hali narsa. Alloh berganligi uchun biz yiyapmiz, farzandlarimizga yediryapmiz. To'rtinchi farzi taqsimotga rozi bo'lishlik, shukr qilishlik. Taqsimot nima edi? Alloh sizga nimani rizq qilib berdimi? Oz berdimi? Alloh shukr deng. Shukr qiling. Nimaga unaqa go'shingizni men masoyishaman demang azizlar. Xudo sizga shuni ravo ko'rdi. Milliarderlar bor, shundan pulimiz sonini sanoqini bilmaydigan insonlar bor. Lekin tomog'idan bir qultum sho'rva o'tmasdan banizada yotgan shilangi lo'qillab qo'ygan u milliarderlar bor. O'shalar orzu qiladi. Go'sht yemasam ham muzdakini su tomog'imdan o'tsaydi deb orzu qilgan insonlar qancha azizlar. Pulini sonini sanoqini o'zini bilmaydi. Chekin chegarasi yo'q. O'zi sanoqini bilmaydi. Lekin bemalol bo'lsa ham o'tirib farzandlarim bilan bir yarim chin mahsa etsam mayli degan insonlar qancha azizlar. Demak, taqsimotga rozi bo'lishlik bu shukrda alomati azizlar.